Xo'p, hamma ha, bu yer qaysi uy bo'lsa ekan, a? Bu yerda men topib oldim. Demak, kimdir bu yerda yo'qotgan. Demak, endi bu meniki. Bu yerda o'zi nimaga qurdim men bu narsani? O'zim ham bilmayman. Xo'p. Mana bularni sindirib yuborsam bo'ldi. Bu yer kimniki? Voy! Meniki. Sen kimsan? Men oddiy video olmoqchi edim. Sening isming nima? Meniki Steve. Urma. Kel, unda do'stlashamiz. Ha, mayli, faqat urma, meni yarimtagina jonim qoldi. Hop. Ovqat yemoqchi bo'lsang, ana sandiqda bor. Hop. O'zimda ham ovqat bor, pishmagan bo'lsa ham. Bo'pti. Jonim to'lmaydi. Qara, menga maslahat ber. Qayerdan joy qilsam bo'ladi? Kim o'ldirdi seni? Men qayerdan bilay? Sen o'ldirgandirsan. Oy, qayerda o'ldiraman? Ma, To'xta, men qiliching va steking. Hop. Rahmat. Bu yer mana uni nimaga qurdim? O'zing qurding-ku. O'z qo'yilib ketdi. Ha. Hop. Men o'zimni ishtonim kiyib olaman. Voy. Ana endi narsalarni joylashtirib. Bo'yna narsa ko'rmadingmi? Nimani? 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 Ana u tasha bor. Ha, Yo'lda anav raketga bor-u. O'sha. Tashladim. Tashladingmi? Hop. To'xta, bu yerda ikki kishi bor. Judayam noqulay bo'lyapti. Yana bitta kishi kerak. Bu yer judayam zerikarli. Kelish kerak. Lekin bilmasam kim keldi. Bilmadim. Hozir uyda o'tiraylikchi uxlamasdan. Kim meni urdi? Bilmasam. Jonim ketayotgandir. Nega urasan? A, urganim yo'q men. Hop, uyda o'tiramiz. U asab buzib ketyapti. Kimdir kelyaptimi? Ha, kimdir izini kutyapman-da. Kimdir kelsa. Ha, bu quyoshni botishga qarang. Judayam.